Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Assalomu alaykum azizlarim. Sizlar bilan men Jasurbek Jabborov. Bugun men sizlarni Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inining yangi idorasi tomon boshlab borayotgan yo'lni ko'rsatayapman. Mana yo'llar asfalt qilingan. Yaqinda qilindi. Bir hafta oldim chamasi. O'ng qo'l tarafdagi ketayotgan seri kulrang devol bu eski petkollejni devoli chegara zaburi. Ha, hokim bo'g'iga rahmat. Yo'llarni asfalt qilib beribdi. Baraka topsin. Mana bu Oqtepa ko'chasi. O'ng tomonga qarab yurilsa, Bulung'ur hokimiyat tarafiga, chap qo'l tarafiga qarab ketsa, Oqtepa, Kildon qishloqlarga qarab chiqib ketiladi. Mana aziz obunachilarim, bugun 30 mart 2021 yil. Haftaning seshanba kuni. Jonim fido, O'zbekistonim, bayroqlarimiz hilpirab turibdi mana. Yo'llar asfalt qilingan. Bu yo'l to'g'ri yangi mahallaga ham oboradi. Yangi qo'rg'onchaga desa ham, bu ham Istiqlol mahalla fuqarolar yig'iniga qaraydi. Yangi uchastkalar tushgan, yangi uchastkalar tushganiga ham chamasi 6-7 yillardan oshib qoldi shekilli. Yo'llar asfalt. Yo'l asfaltligini ko'ryapsizlar. Tek standart asfalt qilingan. Davlat standartiga javob beradigan. Oqtepa ko'chasiga chiqish yo'li. Uchastka o'tishgan. Platni stadion, mini stadion, hammom, savdoxona. Bitkirakanki. Mahalla fuqarolar yig'ini, Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inining yangi zdaniyasi mana. Zamonaviy mahalla idorasi. Tomlari alikafon qurilgan. Zamonaviy Istiqlol muzeyi. Ish tartibi 8:00-18:00 tushlik, 13:00-14:00. Tom osh kuni yakshanba kuni. 2017-2021 yilda da O'zbekiston Respublikasining rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi. Assalomu alaykum Husan aka, yaxshimisiz? Mana Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inining idorasining yonida joylashgan Bulung'ur tumani ichki ishlar bo'limining 249 sonli tayanch punkti uchastkoyda kabineti. Hozirroq chalg'asi bor o'xshaydi, olib ketmagan o'xshaydi. Xo'sh. Yangiliklar ko'p. Az bulunurluklar. Mana zamonaviy mahalla fuqarolar yig'ini Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inining yangi zdaniyasi. Bismillah.
Assalomu alaykum, hormangizlar. Yaxshimisizlar? Mana bizlar Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inining yangi zdaniyasi, yangi tashkilotiga kirib keldik mana. Assalomu alaykum. Bayramlaringiz bilan o'tgan, Navruzlaringiz bilan. Juda ham ajoyib chiroyli bo'pti. Tashkilotning yangi idorasi. Assalomu alaykum, hormangizlar. Mana ish jarayonida xodimlar bir videoga olib qo'yay dedim-da. Ha, Xudo xohlasa nasib qilsa inshaalloh. Ana Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini raisi Hakim va Halima opamizni kabineti, xonasi. Ko'ryapsizlar. Qanaqangi zamonaviy xona. Qulayliklarga ega bo'lgan. Shunamgina kabinet. Aziz obunachilarim, agar video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy yozib qo'yishni unutmangizlar. Barchangizga Allohning salom va salomatligi bo'lsin. Alloh o'z panohida sizlarni asrasin. Arzimagan videomizda himmatlaringizdan kelib chiqib, baholaysizlar degan umiddaman. Sog' bo'linglar.